berasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Chordara mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Umidjonni 5 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Birinchi galda albatta ayajon edi Dildora opam nomlaridan, qolaversa safdan, ya'ni babushkasi Ahva xolamiz nomlaridan, xolajonlari Tami, Ester nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Ya'ni bular Izroilda hamalar. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli quyoshli o'tkazgan qarshi rezidentlari, barchangizga xayrli kech. Barchangizga mana shunday joy bo'lgan Fayziy Dardoxtar Fayziy xonimga ko'rib qo'yganimizdan barvaqtda xursandmiz. Albatta, mahbubat ehtiromda bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan bugungi kechamizning qiroli bo'lmish Umidjonni davraga taklif qiladim. Albatta, shu yerda bo'lsinlar. Guldur assotsiyasiyasi bilan birga kelinglar, hurmat bilan. Umidjonni ayajonlari shunga chaqirsak maylimi? Opamni Dildor opam rahmat kelib oling. Bugun aynan Umidjonni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun Umidjonga birinchi galda albatta ayajonlari nomlaridan, ya'ni Dildor opam nomlaridan, qolaversa olislardan, Izroil devlaridan Dildor opamni ajoyib kollektivlari desak bo'ladi albatta, korxonalari nomidan Umidjonni babushkasi, ya'ni safda Ahva xolam nomlaridan, qolaversa xolajonlari Tami opamdan, Ester opam nomlaridan bir-biridan ajoyib sovg'alarni qabul qilib oladi. Birinchi galda albatta o'zlariga o'xshagan chiroyli ayiqchalar Guldur assotsiyasiyalar bilan birgalikda. Duo qildim yolg'iz xudoga yolvordim. Umidjon 5 yoshlar muborak bo'lsin. Xudo xohlasa 105 yoshlarda qarshi olganingizda yana kelib sizni tabriklab turaylik. Bu bilingizda ayajoningiz, katta onajoningiz yoningizda turib tursinlar. Har doim sog' salomat bo'lib yuring. Hech qachon yuzingiz, ko'zingiz namni bilmasin. Har doim bahor kelgan deyishingizga tilakdosh emas. Albatta, qalbi hamas emas. Siz uchun Izroildan keltirilgan maxsus gitaralar, albatta Guldur assotsiyasiyalar bilan birgalikda. Doim ayajoningiz baxtlariga ko'zingiz quvnab sog' salomat bo'lib yuring. Onajoningiz baxtlariga har doim sog' salomat bo'lib yuring. Albatta, hal Muhammad emas, siz uchun yana bir ajoyib sovg'a borki, buni olisdagi, shu yerdagi barcha yaqinlar nomidan aynan siz uchun to'rt qator darisqori ko'zingizni o'qib qorasi bo'lgan, ishongan tog'ingiz bo'lgan ayajoningiz nomlaridan aynan siz uchun to'rt qator darisqori. Asrayman har bir soch tolalarini, yuragimga yutib nolalarini. O'g'limsiz men uchun dunyo qorong'u, Alloh asragan bolajonimni. Gohida ishimdan ortmay qolaman, shirin diydoriga to'ymay qolaman, olisda sog'inib o'yga tolaman, Allohim asragan bolajonimni. Orzuyim, umidim o'g'limdan axir, kulday farzand bilan siylagan taqdir, yarabda dard yetsa ezilib og'ir, Allohim asragan bolajonimni, deya mana shunday joy bo'lgan satrdan albatta ayajoningiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Guldur assotsiyasiyalar bilan birgalikda yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, ajoyib shodiyonlar muborak bo'lsa. Albatta, Umidjon tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi jilolaringizga dad qilmasak, nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz ham bor. Albatta, mana ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib qolishiga umid etaman. Qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Man xodimlarni iltimos qilardim, happy birthday degan yozuvlarni ajoyib tortlarni ustidagi shamlarni yoqib beradi. Marhamat, hammamiz birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat. Happy birthday to you.
uchun yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib xursandchiliklar qoling bo'lsin. Qolaversa Dildora opa nomlaridan Gulnor opa sizga ham ajoyib bo'lgan guldastalar bor. Nimaga? Sababiki kecha men Dildora opa bilan gaplashsam, men o'zim ko'pincha olis safarlarda bo'laman. Ko'zimni oqu qalasi bo'lgan mehribonimga, mana bolajonimga onajonim tarbiya beradilar. O'zimizni tarbiya qilib voyaga yetkazdilar. Endi mani ko'nglim juda xotirjamki, shunday inson farzandimni tarbiyalayotganda men juda xursandman. Albatta onajonim bizlarda eng chiroyligimiz, bizlarda jannat makonimizga o'zlariga o'xshagan chiroyli guldastalar bo'lsin deganda siz uchun ajoyib gullar, guldura stansiyalar bilan birgalikda albatta. Gullar ona keling, men hurmat va ehtiromli birinchi galda mikrofonni sizga beraman. Nadira chizgi ikki og'iz yaxshilanglar bo'lsa bajonidir sizni eshitadik. Assalomu alaykum aziz mehmonjonlar, xush kelibsizlar. Nuridikda tojsar. Mana bugun nevaram Umidjon, Dildoraning yakka yagona o'g'li Umidjon. Mana bugun 5 yoshga to'libdi. Mana shunday shodiyona kunda birgalikda sizlar bilan qimmatli vaqtlaringizni ayamasdan kelganingiz uchun katta rahmat. Minnatdorman hammalaringizdan, xush kelibsizlar. Farzand inson ortidagi yonib turgan chiroqdir. Chiroq yoqsa parvonaman, ruhim mening uyg'oqdir. Sen unutma, oxiratda har daqiqan so'roqdir. Bolam, otam, onam o'lgan dema. Men o'zingdan yashayman, jondan shirin, yakka yagona Umidjonda yashayman. Mana shu Umidjon katta bo'lsin, solih farzand bo'lsin, onasi xohlaganda iloyi qori bo'lib, mana shu onasiga, dadasiga, mana shu bizlarga, mana shu duo keltiradigan o'g'il bo'lishni xohlayman. Rahmat sizlarga, katta rahmat. Rahmat, Gulnor ostatinglar bo'lsa, rahmat, rahmat yaxshilikcha, albatta hali bu hammasi emas, Gulnor opa siz uchun. Mehribon qiz nomlardan ajoyib bo'lgan tillasi bochkalar bor ekan, men Dildor opamdan iltimos qiladim, chiroyli qilib o'tkazib qo'ysalar, albatta guldura stansiyalar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz.
Rahmat barchaga yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, ajoyib shodiyonalar bo'lay bo'lsin. Qani Umidjon qayerga ketib qoldi? Keling, men birinchi galda albatta mikrofonni sizga beraman. Dildor opa, farzandingizga ikki og'iz yaxshi tilaklarni sizdan kutib qolamiz. Rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli mehmonlar, bizni xonadonimizga xush kelibsizlar. Nuridida tojisar. Bugun mana shunday shodiyonada bizlar kutib o'tiribmiz. Mana shunday baxtli kunda Alloh mehribonim nimadagi qaysi. Anchadan beri 14 yil deganda Alloh menga shunday ne'mat, farzand degan ne'matni ato etdi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allohimdan tilaymanki, ushbu tilab tilgan olgan yagona farzandimni umrini barakador etsin. Alloh mehribonim, o'zim orzu qilgandek, qori solih, muhsin bandalar qatoridan etsin. Inshaalloh, jannatul a'lolarga bizni yetadigan, qiyomatda bizga ota-onasiga toj kiydiradigan solih bandalardan etsin. Alloh mehribonim, shunday mani baxtimga mehribon volidam, sizga katta rahmat. Mana shu yagona farzandimni ko'z qarashig'day asrab avaylab ulg'aytirganingiz uchun ming bor tashakkur. Baxtimizga hamisha sog'-salomat bo'ling. Men mana shunday musofirchilikda kun-tun mehnat qilib, ana shu farzandim uchun hayotimni hayotimga mazmun kirgizgan ana shu farzandim uchun umrimni baxshida etibman. Allohim bizni asrab bizni ancha bo'ldilar, bizni asrab avaylagin. Mani onam men uchun, mani o'g'limda men farzandimga ona bo'lib katta qilyaptilar. Men ana shu farzandga bazir etdim. Allohim mana shu farzandimga atab ikki katta shirinni o'qib bermoqchiman. Farzand bilan axir qalbimiz obod, ular bilan axir turli lazzatli hayot. Farzandlar kulgisin aylar dilni shod, naqadar shirin bo'lgan farzand, muhabbat, sadoqat, odob bor bo'lsin. Har kim o'z dilbandin baxtiyor etsin, murodga yetkazar ekan farzand, naqadar aziz bo'lgan farzand. Umidjon o'g'lim, o'g'lim Umidjon. Sen mening umidim, tilaydirman senga baxt faqat. O'tinchim shu, ishon o'zingga, ishonch asli buyum jasorat, mardlargina bunga munosib, mag'rur bo'lgin xafa qilsalar, kulib yengib o'tgin barchasin. Sen ko'rmagan cho'qqilar qolsa, farzandingga qoldir munosib. Diqqatingiz uchun tashakkur, hurmatli mehmonlar. Sog'-salomat bo'ling. Sizlarga ham katta rahmat. Har doim yaxshiliklaringiz bizga ham hamroh bo'lgusin. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiraylik. Galdagi navbatda chiroyli qo'shiq beraylik. Zero bayram bayramday bo'lsin. Barcha yurakdan o'tib olardi. Davlat markaziga taklif etamiz. Marhamat, galdagi navbat chiroyli qo'shiqda shu bilan faqat o'rta chiroyli raqslarga. Yeah.
سری بویت با مشتری بویت با سرویسی بود چی بی بویت با بسته این بویت با مشتری بویت با سرویسی Muhurlab qo'yamiz. Marhamat, yerdagi navbat fotosessiya va barcha bilgalikda fotosessiyaga taklif etib qolamiz. Marhamat.